острые, понятно, вены.
Shvitsariyada ketishni davom etamiz. Milanga qarab ketyapmiz asta, yo'lma-yo'l hamma prirodani hali videoga olib, Alloh xohlasa avasini qo'yamiz asta. Ana archa, ana daraxtlar bir-biridan chiroyli. Alhamdulillah. Yuragim aytar vero italiano Atruppalari uni buralanmano Kulubunga aytaman jonim hello Bambalay bambalay manasam chida yengelay Aylanay mi amor allarindaname Mana jonim matmu azil bonjour larindaname Sami jutten deya erkenlay deyana kimman dey Bambalay manasam chida yengelay Aylanay mi amor allarindaname Mana jonim matmu azil bonjour larindaname